andijonda shu mansabdor shaxslarda murojaat qildim hech bir nimasi bo'lmayapti qachongacha bularni bu masafadan foydalanib shunaqa ishlar qilishadi bular bermayapti nima qilishim kerak men oddiy aomxalq bo'lsam bolalarimga borib shofyorlari bilan borib meni tekshirishi bironta narsa qo'yishsaki aybdor meni nimamga arizamni qaytarib yuborishimga ham shunaqa deb o'ylashyaptida bular o'sha tumanda nachalnik militsiya bo'lgan inson degan e, vajna keltiryapti biz tekshirishyapti orqamdan kuzatishyapti men уже qo'rqyapman e, nimadir bo'ladimi arlizamni qaytib olish uchun deb shu darajaga yetib keldim kelganimda <laughs> suvchisi Su, bor edi suv quyadigan ishchisi shu inson ilhom <laughs> u inson onaobodda militsiyalar boshlig'i bo'lib ishlagan ekan tepada ham shunaqa bo'lib ishlagan ekan ilhomjon qodirov degan shundan foydalanib u inson militsyalik bo'lib ishlagani uchun mansabidan foydalangan holat hozirda biz mana ko'rib turibsizlar Xonobod shahrida turibmiz navbatdagi tahririyatimizga bo'lgan murojaat aynan xonobod shahri fuqarosidan bo'lgan bevosita o'sha xonobod shahrida yashovchi fuqaroga tuman hokimligi ya'ni qo'rg'ontepa tuman hokimligi tomonidan qarorga asosan yer ajratilgan fermer xo'jaligi uchun 4 gektar 20 sotix yerga endi uni aytishicha murojaatchini e'tiroz qilishicha aynan o'sha yerga yana bir boshqa bir fuqaroga tuman hokimligi tomonidan qaror chiqarib berilganligini ma'lumot qilib keltiryapti u fuqaro esa o'sha tumanda nachalnik melisa bo'lgan inson degan vajni keltiryapti bizga ayni paytda qo'lida hujjati bor kadastr hujjatlari bor hammasi ro'yxatdan o'tgan bo'lishiga qaramasdan fermer xo'jaligi rahbari o'sha yerdan foydalanish foydalanolmayapti sababi o'sha keyingi hujjat egasi ya'ni o'sha nachalnik melisa bo'lgan degan odamimiz endi zo'rlik ishlatibmi yoki bir boshqa bir ta'sir o'zini bir mansab vakolatidan foydalangan holatda ta'sir o'tkazibmi o'sha yerdan foydalanib kelyapti bevosita o'sha yerga borib ham o'zimiz ko'rdik o'sha ekilgan ko'chatlar ekilgan bug'doylarni ko'rdik egasi boshqa lekin boshqa odam foydalanib kelyapti assalomu alaykum men abdurahmonova irodaman blogerlarga murojaat qilishga majbur bo'ldim xonobod shahrida istiqomat qilaman shu xonobod shahrini qidirsha massivida to'rt gektar yerimiz bor edi ikki ming o'n sakkizinchi yil olingan shu farzandlarimni kelajagi uchun olgan edim may oyida bir yil foydalanganman foydalanganimdan keyin bu yerimizda mana katta yerimiz bor hujjatlarimiz ham bor <laughs> qo'limizda hujjatlarimizni qarorlarimiz <laughs> ariza yozib hammasini qonuniy holda hal qilganmiz ishlatib kelganmiz ko'chatlar ekkanmiz paxtalar ekkanmiz shularni ekkanimizdan so'ng bir yildan keyin shu bir inson chiqib shu meni yerim bo'shatib qo'yishni talab qildi mendan hayron bo'ldim hujjatlarim men shartnomamda o'ttiz yil tuzilgan shartnomam bor edi shartnomamni tugatilmagan muddatidan keyin qanday bunday bo'lishi mumkin degan savollar bilan hokimiyatga chiqishni boshladim e, so'roq savollar qilib surishtirganimda suvchisi bor edi suv quyadigan ishchisi shu inson ilhomjon qodirov degan e, insonni yeri deb aytdi menga u yerda hayron bo'ldim keyin surishtirsam u inson xonobodda militsiyalar boshlig'i bo'lib ishlagan ekan qo'rg'ontepada ham shunaqa bo'lib ishlagan ekan ilhomjon qodirov degan shaxs shunda u yoqqa yugurdik bu yoqqa yugurdik ishimiz hal bo'lmayapti mana oradan oz emas uch yil vaqt o'tdi shundan foydalanib u inson militsiyalik bo'lib ishlagani uchun mansabidan foydalangan holatda yerimni tortib olgan traxtor olib kelib e, ish boshlayi desak ham buni uncha ham imkonini bermayapti urush qilyapti to'polon qilyapti e, surishtirib ko'rdim kadastrga bordim hech qanaqa hujjat yo'q e, hokimiyatga tushdim arizasi ham yo'q hujjati ham yo'q bu ilhomjon qodirov shaxsni umuman hujjati yo'q yerimni tortib olgan o' Öz, o'zini mansabidan foydalanib tortib olgan bu yerni bu yerda men e, e, hozir muddat hozirgi vaqtda o'n sakkiz millionga shartnoma tuzib kelgandim shartnoma asosida teraklar ko'chatlar ekib kelishimiz kerak edi hali uni shartnomani vaqti kelib qoldi to'lov qilishim kerak uni ham qilolmayapman meni qo'ymayapti yerimga shunga <sighs> iltimos qilib murojaat qilishga majbur bo'ldim bundan oldin qo'rg'ontepaga hokimiyatga prokuraturaga murojaat qildim hech qaysisidan bir men tomonga bo'ladigan yaxshi nima ko'rmadim hech kim bu bilan shug'ullanmayapti bartaraf qilib berolmayapti meni ishlarimni nima qilishni bilmay majbur bo'ldim shu prezidentimga murojaat qilishga qaror qildim shavkat miromonovichga shu yillarda biz ayollar uchun harakat qilib bolalarimiz uchun harakat qilib olgan edik ikki ming o'n sakkizinchi yil farzandimni nomini qo'yib ismini qo'yib kelajak uchun deb olgan edim mana bir yil ishlatdim boshqa ishlatolmadim shunaqangi mansabdor shaxslar tufayli biz oddiy xalqlar shu darajaga yetkazib kelyaptiki ishxonam iş ish joyimga borib shofyorlari bilan borib meni sh tekshirishib bironta narsa qo'yishsaki aybdor meni nimamga arizamni qaytarib ubolishimi ham shunaqa deb o'ylashyaptida bular tekshirishyapti orqamdan kuzatishyapti men уже qo'rqyapman nimadir bo'ladimi arizamni qaytib olish uchun qayt deb shu darajaga yetib keldim shunga murojaat qilishga majbur bo'ldim shu yerimga qo'yishinglarni so'rayman men bu yerni farzandlarim kelajagi uchun olganman uchta farzandim bor shu farzandlarim kelajakda shuni yerlarni ishlatib bir davlatga xizmat davlatga xizmat ko'rsatadigan yaxshi insonlar bo'lib yetishini xohlardim lekin buni ilojini qilishmayapti qo'yishmayapti yerimga nima qilishim kerak kimga murojaat qilishim kerak men hokimiyatga chiqdim prokuraturaga chiqdim nima qilishim kerak yana aytinglarchi menga shuning uchun murojaat qilishga majbur bo'ldim qonuniy tomonlama mana hamma hujjatlarim bor hujjatlarimga qo'l qo'yilgan hammasi bor qarorlarim bor <laughs> arizalarim bor <laughs> hammasi bor <laughs> lekin u insonni hech qanaqa hujjati yo'q hech qanaqa narsasi yo'q yerimga egalik qilyapti nima qilishim kerak men shunga sizdan so'rab qolardim shavkat miromonovich shu ishlarimni sizni mana shu blogerlardan iltimos qilib so'radim yetkazib beringlar menga internet orqali boshqa orqali harakat deb shuni ekib boshqatdan yana ko'cha tekishga lekin mana shu to'rt yil ichida shu yer uchun shunaqangi mehnatimiz ketgan vaqtimiz ketyapti to'rt yil davomida yo yerimni ololmayman yo bir ish bilan olmayman shunga aytardim hozir yana qolib ketadigan bo'lsa bir yil vaqtim o'tib ketadi shu uh, kelib tekshiruv natijasida kelib kim ekan bu meni yerimni egallab olgan shaxslar deb kelsam suvchisidan so'radim suvchisi isomiddin degan shaxs ekan isomiddin degan shaxs bu yerda men o'zimni yerim emas muhammad ali degan inson menga shunaqa suv quyib turing deb ishchi qilib yo'llagan dedi muhammad ali degan insonni men surishtirib topsam u shu ilhom aka degan insonni ishchisi bo'lar ekan u lekin ilhom aka qodirov o'zini nomiga olmagan u yerni chunki u mansabdor shaxsda endi undan foydalanolmaydi o'zini qaynotasini nomiga olingan abdurahim ergashevichga olingan yer ekan endi bu shunaqa deb kiritilgan aytilgan yerda lekin u noqonuniy olingan u o'zini yeri emas bu meni yerim shuni men ishlataman deb kelsam janjal to'polonlar qilib qo'yishmayapti sudga beraman ana qilaman oq qilaman yo'q qilaman deb berishyapti lekin men bu meni yerim talab qilaman men o'zim qaytarib berishligiga isomiddin degan shaxsga telefon qilganimda u inson ilhomjon qodirovni yeri deb aytgan unda men unga telefon qilganimda ilhomjon qodirovga meni yerim deb aytgan голосовойlari bor soхранит qilib olganmiz hammasini shundan meniki emas deb tan olmayapti lekin u qaynotasini nomida o'zini olingan deb aytyapti endi lekin u o'zini nomida ham emas noqonuniy olingan mansabidan foydalanib olingan yergandan keyin surishtirish natijasida isomiddin degan shaxs suvchimiz shu kimiki deb surishtirsam ilhomjon qodirovniki deb menga aytdi keyin ilhomjon qodirov shaxs kim ekan deb surishtirsam shu xonobodda qo'rg'ontepada militsiyalar nachalnigi bo'lib ishlaydi ekan shu kim yuritar ekan bu yerlarni deb qiziqib surishtirsam muhammad ali degan shaxs ekan xonaobodda yashaydi u bitta meni yerimda yerimdaqalarda nechta işte bor ekan bilmadim meni yerimni tortib olgan muhammad ali shaxs degan insonga ham yerlar olib bergan u ishlarini yuritadi yana kimlarnidir qanaqadir yerlari bor xabarim yo'qu biladigan narsam shu ikkita bittasi meni yerimni tortib olgan ikkinchisi shu muhammad ali degan shaxs nomiga yer olib shuni ishlatib kelishadi u xonabodda xonabod yerlarini ar andijonda istiqomat qiladi boskan degan joyda u yerdan bu yoqqa kelib ishlash judayam qiyin o'sha yerlardan olsa ham bo'ladi yerlarni aynan xonaobod shaharidan olib shu inson yuritib boradi telefon qilganimda hech meni mensimadi tug'atmadi meniki emas meniki emas deb turib oldi islomiddin degan shaxsga telefon qildim shu qodirov ilhomniki dedi undan keyin yana kimlargadir telefon qildim hammasi bir xil gap aytadi ilhomjon qodirovni yeri bu aynan shu insonni yeri bu aniq bilaman shu darajaga yetkazib keldi biz onanaqaga ke telefon qildik toshkentni bosh prokuraturasiga telefon qildim murojaat qildim andijonga andijonga ishingizni ko'rib berishsinmi dedi ha deb javob berdim ishimni yani, ko'rib berishdi endi ko'rishma natija bo'lmadida xullas u kishim mansabadan foydalanib nima qilsam shuni yopishga harakat qilib hech bir natija ko'rmadim shu kungacha natija bo'lmayapti endi yaqinda toshkent prokuraturasiga chiqdim undan natija kutyapman lekin haliyam undan daragi yo'q vaqtim o'tyapti kunim o'tyapti ko'chatlarimni ekishim kerak shug'ullanishim kerak yerlarim bilan siz ham uch yil vaqtni behuda o'tkazdik men shu insonni yerimdan chiqib ketishini talab qilaman agar bundan ham chiqib ketolmaydigan bo'lsa prezidentni o'zlariga murojaat qilaman shavkat miromonovich shu yerimni shunaqa qodirov degan shaxs tortib olib menga bermayapti nima qilishim kerak men oddiy omomxalq bo'lsam bolalarim kelajagi uchun olganman bu yerni o'ttiz yil muddatga olganman bu yerni foydalanib yaxshi bir natijalar bilan paxta ekin qilib e, mavsumiy qilib e, mavsumiy qilib ekishgi niyat qilgan edim lekin niyatlarim bittasi ham amalga oshmayapti bolam kelajagi uchun olgandim shu insonni meni yerim qaytarib berishini talab qilaman